يركن أجا ليلى كم دور بيرجعنا قناع بانغ لسه بولادة ها رزينجز و ميليتسيا أرقلي ميليتسيا فقط يركن أجا نزات قوي ما خوب كم صورة سامش نرسان بالمي ما تبدر كم خوب قايرجي كتبسا يتخانه جي میگه خبر بگم سر مجبور لگن در ایت ایت اگر مجبور لگن بسه جنایت دیگه جزا آورده قزم ها بگون زکس که عریضه برشیز کریه کن توی بزگه چه کچی کریه گیده خلاله اندر بخلما داده جان بلکه کریم استر با چه روز اینه؟ کریم از موشه گرده هم شخرده کرتد که کرامت اینه سلام علیکم لیلا یخشمسیز ارکن اکه سن بیرده نمه قلیب سن من کرستاشلارمز ارکن کسل بوب قابد دیگنی که اوزم آل دیزگی که گندم اک قیردن تاب گلدین بیرد کرستاشلارمزدن زورب گلدم معلومم بارا قالی یخشی گنسیز لیلا من یخش گورسم بر پس و تریلی جوده هم ساخندم سانه خیریت، اون سان قتلدم. حاضر ساتمدم، کین خم ساتمیده. گپرسه اوزن عیب دار کلشده. چونکی خرشلی کلیانده بنده واقعی بولمست. لیکن لیلی برابر یخش قزیده. وای، ارکین اکی، سلام علیکم. یه، کلاله یخشمسه؟ یخش رحمت، اوز خانه قس. بولده. خیرگی که تیبسه؟ یا تا خانه گی؟ خالصه یور، آبار بقویمه. خب، ماینا، کتی؟ کت مرز شرمنده بای گپر، گپر کم شو اوشه ناموسینگی بلغگن کم؟ گپر، گپر، گپر نمه گینده میسن قنقه قصه odamlar oldu nima degan odam qilding bizni. Ey odam oldu qanday ko'zga ko'rinish beraman men. Sen shuni o'yladingmi? Sen shuni o'yladingmi? O'yladingmi shuni? Qanaqa qizsan? Ay, ay, xudo xayring bergin. Ay. Nega qara? Balkim, nega qara? Balkim seni majburlagandir. Ayt. Ayt, agar majburlagan bo'lsa, jinoyatiga jazo oladi qizim. Sen aytgin, faqat aytgin. Majburladim de. Majburladim de. Geçirin, oğlum. Geçirin.
kerakmas. Leyla? Leyla? Leyla kızım? Kayırdı seni? Leyla? Anası? Azade? Ha? Bakır. Kızın kanı? Düşünmedim. Ne demek yani bu? Ne demek yani? Yok. Kola etkeni de. Kola? Yok mu kola? Borsa anakan karaca. Leyla? Leyla? Ay. Dadası? Ama canı karadınız mı? Karadım yok. Leyla? Ey kuda. Leyla? Uyaklanayım karadınız mı? Karadım dedim ki. Leyla? Ne top olmadım. Var yaşlı karaca. Yok, koca değil mi yok? Ey kudu, ey kudu işgal tünçlik bulsun dadası. Ey kudu. Bakayım bakayım bir dur. Oktu kalkıp gitken buluşu mümkün. Anı... Var mı? Şatman var mı? Ey kudu sakır. Kunduzu mı? Dükkanası var diyor. Uçan ki çıkmıyor. Gel mi ki? Yarım keçesini bakladı mı ki de? Ey kudu. Var, belki çıkandır sonra görüp gerek. Hop hop hop. Yür. Xudo o'zing asra. Xudo. Dadasi. Xudo yana borib qidirib kelsak-chi? Qat qidirasan. Xudo. Xudo o'zing saqla. Bolam o'zing asra. Qizim. Sen qayerda eding? Ha? Qayerda eding deyapman senga. Uyqum kelmadi. Yuragim siqilib ketdi. Kanalga borgandim. Yarim kechada kanalni boshda senda nima bor senga, nima bor? Shokir. Yuragim yoray deding-ku qanaqa qilsin. Ichkariga kirib uxla. Bor. Menga qara qizim. Endi hadib siqilaverma, bo'lar ish bo'ldi. Bu haqda hech kimga hech narsa demalaring. O'qishingni ham ko'chiramiz. Agar birortasi so'rasa, nimaga o'qishingni ko'chirding desa, haligi fakultetini boshqa institutga berib yuborishdi. Shunga o'zimizga yaqinroq qishlog'imdagi institutga ko'chirdim deysa. Tag'in mazam bo'lmadi deb yurmagin. Hamma har xil tushunadi. Tushundingmi? Menga qara. Tushundingmi? Bo'ldi, har narsani o'ylama endi. Bular ish bo'ldi endi. Bo'pti bor, kirib domino. Bor, birda yotsan. Ko'lim bilan bir marta ham qiziqmadinglar. Ko'ngil so'raydigan ahvoldamassan.
to'ydan keyin seni qaytarib yuborishmasin deb yuragim taka-puka bo'lib yotdi. Xudoyim kechirsin. Aybingni yashirib beryapmiz. O'zi ham oppoqmas ekan oyi. Ajrashgan ekan. Yonida o'g'li ham bor ekan deb eshitdim. Undan tashqari har kuni ichib kelar ekan. Seni endi oppog'iga berishga qo'rqamiz qizim. Laylo. Biz majburmiz qizim. O'sha yerda tinib, tinchib yurgin. O'sha paytda nima bo'lganini aytganingda eding. Balkim hayoting boshqacha bo'lgan bo'larmidi. Endi bor umidimiz shunda. Ichadigan bo'lsa qizim, yaxshi gapirasan, yo'lga solasan. Boshqa ilojimiz yo'q. Mayli. Nima bo'lsa ham endi peshonamdan ko'raman. Laylo. Shishan tegi yetib su. Balki yetar. Shuman. Menga aql o'rgatyapsan? Ha? Tiling chiqib qoldimi seni? Shuman. Ey qaragin, ey. Menga ayol kishi aql o'rgatsa, jin suymaydi, tushunding? Tushunding? Men sizni o'ylab gapiryapman. Aql o'rgatganim yo'q. Men to'xmiya xotirlan gapim ko'tara olmayman. Eshitdingmi? Bor, piyoz olib kel. Piyoz? Men tanayim bilan shu. Hozir tarvuz olib keldim, u tarvuz deganingizga. Yo'qmad, ey. Bor, aql o'rgatyapsan menga? Piyoz olib kel bo'ldi. Kayfiyatim buzyapsanmi? Ayk. Ey! Nima kayfiyatim buzyapsan? Baqirmang. E? Bola qo'rqadi. Tushunmadim senga. Hozir menga sen o'zi qayladingmi? Ha? Tiling chiqib qoldimi? Bo'ldi, indamadim. Ey, qara. Men hozir mazza qilyotdim. Sen kayfiyatingmi? Rasvo qilding. Tushunding? Tushunding? Xo'p. Ikkinchi. Sog'ligingiz uchun. Qachon bas qilar ekansiz aytishni? Ay, qara, chop achchiqmas ekan bu. Bulg'or qalampir olib kel. Nima? Bulg'or qalampir olib kel, piyozga achchiqmas ekan. Hozir piyoz dedingiz, to'g'rab keldim. Endi qayerdan olaman bulg'or qalampirni? Topasan. Mana shu piyozni yeying. Hech qayerdan topa olmayman bulg'or qalampirni, tushundingizmi? Tushunmadim. Mana qara, ey. Ey. Sen hozir menga achchiq qilyapsanmi? O'zingcha, ha? Men bilan urushmoqchimisan? Ha? Men bilan urushmoqchimisan? Menga qara. Menga qara. Sen iflos asabimni tinding. Tushunding? Men dam olmoqchi edim, mazza qilmoqchi edim. Kayfiyatimni buzding sen. Maqsading nima seni? A? Menga qara, bu yoqqa. Bu yoq. Jo'kdirdingmi senga? Kuyoviz bilan atigi 6 oy yaxshi yashadim. Boshida xotini tashlab ketgani uchun
alamzada bo'lib qolgandir deb ko'ngliga qaradim. Kim bilsam onasida ham alam bor ekan. Yoshligida tashlab ketib, keyin paydo bo'lib qolgan ekan. Dadasi qabul qilmasa ham majburan oilaga kirib qolgan ekan. Shuning uchun ayollarni yomon ko'rar ekan. Bir yilda ikki marta homilam tushdi oyijon. Boshqa chidolmayman. Meni ajratib olinglar oyijon, iltimos. Boshqa chidolmayman oyijon. Qizim, dadang bunga rozi bo'lmaydilar. O'tgan safar ham kelganingda dardingni aytding, lekin unamadilar. Nima qilay oyijon? Keyingi safar to'poslagan, ko'kargan joylarim bilan kelsam ishonadilarmi? Qo'y bolam, meni ham yuragim siqmagin. Tushunarli. Sizlarga farzand keragi yo'q shekilli. Mayli, peshonamda borini ko'raman. Zindon bo'lsa ham o'zim o'yim yaxshi ekan. Yosh qoling oyim. Nima qilay qizim? Meni qo'limdan hech narsa kelmaydi. Har safar kelganingda seni qaytib ko'ramanmikin degan vahima bosadi meni. Kechir bolam. Kechir. Bu safar ham homilamni saqlab qololmadim. Qilgan xatomning jazosini olyapman shekilli. Peshonamga farzand ko'rish nasib qilarmikin? La'nat. O'sha kunimga ming marta la'nat. Meni shu kuyga solgan odamga ham la'nat. Shifokor nima dedi? Layla. Meni kechir. Endi maslikda o'zim bilmay qolmanda. Men bo'ldi, bu yo'lga o'zgaraman. Layla, men senga va'da beraman, yig'i so'zim. Meni kechir. Ha, 2 kilo olma ham bering, keyin 3 kilo uzum. Keyin 2 kilo anjir. Sardor o'g'lim nima yeysan? Mango yeyman. Mango? Mangoning o'rniga banan yoqol, banan ham shirin. Yo'q. 3 kilo banan bering. Sardor, senga u kiyim olib beraymi, kiyim? Nimaga? Yo'q. Nimaga? Uydan do'konlar bor. Mashta olamiz. Ha, bu yoqdan ha? Ha, onangga o'xshamay qoldi. Ha, bo'pti. Hammasini paketga solib berasizmi? Yana nima qoldi, ha? Hozir. Bitta qovun bilan bitta tarvuz ham bering.
sezgan ekanman. Qizim har safar kelganda qaytib ko'ramanmikin degan xayol bilan jo'natardim sezgan ekanman. Qizim ketdi, ketdi, ketdi. Bizni tashlab ketdi, dadasi ketdi, qizim ketdi. Men gumroh nimalar qilib qo'ydim. Xato qildik dadasi, xato qildik. Do'qqimasdan so'raganmizdan balkim aytarmidi, balkim o'sha odam bilan baxtli hayot kechirayotgan bo'larmidi. Jonim, jonim, jonim mani erkatoyim. Qudalarim borib ko'rib keldinglarmi? Yo'q hali. Bir kun uyda qolib, ertaga xudo xolasa boramiz. Keyin Toshkentga ketamiz. Voy. Bu bir haftagina ko'proq turib ketsanglar bo'lmaydimi? Bundoq dam olib, a? Oyjon, xudo xolasa bir oiladan keyin kelamiz. Bir haftaga qolgani. O'zimizning qishloqda nima gaplar? Gapirma. Ano, nariga qishloq bor. O'sha yerda bir qiz vafot etibdi. Eri o'lgur urib o'ldirib qo'yibdi. Yo'q. Voy shunaqa qiyomat qoyim bo'ldi. Voy shunaqa qiyomat qoyim bo'ldi. Voy qizi o'ziga bir achinsam, ota-onasigacha ming achindim, bilasan? Guldek qiz ekan. O'qishini shaharda boshlab, shu yerda tugatibdi. O'zi nima bo'pti, tinchlikmi? Taziyada bir gap chiqdi. Uying kuygur bir yigit yo'ldan urgan ekan. O'qishini o'shaning uchun ham ota-onasi bu yerga ko'chirgan ekan. Yoshkina qiz. Yoshkina joni ketdi-ya, yoshkina-ya. Voy voy, ichim kuyib ketyapti, ichim kuyib ketyapti. Aybi bor deb bir xotin qo'yganga bergan ekan. O'sha yoshkina qizi o'sha juhonni o'ldirib qo'yibdi bola. Kine, o'sha qizning ismi nima ekan? Laylo. Shunaqa chiroyli qiz edi, xudo rahmat qilsin. Qilolami? Assalomu alaykum. Qilola? Voy, Erkin aka. Assalomu alaykum. Tuzoq. Va alaykum assalom. Yaxshi. O'z yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Bormisan? Ha, borman, yuribman. O'zing nima gaplar? Tinch hammas. O'zgarmabsiz lekin. Yo'q, sen ham o'zgarmabsan. Qara taniganimni, qara. Rahmat. Toshkentdamisan? Ha, Toshkentdaman. O'qishni bitirdim, o'qishni bitirib, turmushga chiqdim. Turmushga chiqqandan keyin bir yil o'tib ajrashdim. Yo'q. Shunaqa bo'lib qoldi. Nimaga ajrashding? So'ramang. O'zi shunaqa omadsiz qizman-ku. Lekin hozir ishlayapman.
qizim bog'chaga boryapti. O'zingiz nima gaplar? Bolalardan nechta bo'ldi? Menda hammasi yaxshi. Ishim bor. Oilam tinch. O'g'lim 5 yoshga kirdi. Yaxshi. Oy, bittami? Xudoyim nasib qilib qolsa, yana bitta bo'lar. Bo'lsin. Rahmat. Laylodan xabaring bormi? Yo'q. Ancha bo'ldi, lekin gaplashmaganimga xabarim yo'q. Haligacha unuta olmadingizmi? U yaqinda vafot etibdi. Nima? Qanaqasiga vafot etadi? Eshitib, tamom bo'ldim. Uni ota-onasi surishtirmay, mushtim zo'riga erga bergan ekan. Urib o'ldirib qo'yibdi. Yo'q. Rostanmi? Xilola. O'zimni shunaqangi aybdor his qilyapman. O'sha kuni unga tegmasligim kerak edi. Agar shunday qilsam, ota-onam meni Layloga unashtiradi deb o'ylagandim. Lekin sevgim uchun kurasha olmadim. Qo'rqoqman. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Ochiq hozir sizni gapingizni eshitib g'alati bo'lib ketdim. Necha yil birga yashaganmiz axir. Yaxshi qiz edi. Mayli, qayerga ketayotganding? Gangaga. Yur, tashlab qo'yaman. Xo'p. Yo'qolib qolganiga hayronman deb o'tiraverasan? Nima qilay? Ijara uyiga borimda xabar ol, qidir uni. Qanaqasiga boraman ijara uyiga, jinnimisan? Voy, nima qildi yigiting-ku? G'alati bo'lsa kerak baribir. Aytgan-chi? Anunda bitta o'rtog'i aytgandi. Mazasi yo'q degandi. Yana uyda istamalab yotgan bo'lmasin? Shunaqa. Nima eshitmadim? Bilmasam? E'tiborsizsan, ne shunaqa? Shuncha eshitmagansan. Menga qara Xilola, bo'lmasa men bilan birga bor. Bora olmayman, ilojim yo'q. Kutubxonadan olgan kitoblarimni topshirishim kerak vaqtida. Bo'lmasam borardim. Bitta o'zim qanaqa boraman, uyalaman-de. Birga borib kelardik, iltimos yo'qmi? Nima uyalasan, yigiting-ku, boraver. Boraveraman. Bor. G'alati bo'lmasmikan? Sen hozir yonda bo'lishing kerakdir balki. Istimalab yotgandir. To'g'ri. Unda men borib kelay. Rostdan ham ko'nglim tinch bo'ladi-ki. Shunaqa qil. Bo'pti, yaxshi o'tir. Chiroyli kiyimlaring kiyib olgin. Bugun xiyonating ustida qo'lga tushasan va muhabbatingga nuqta qo'yiladi. Keyin erkin meniki bo'ladi. Yaxshimisizlar yigitlar? Yaxshi, charchamayapsiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Sizlar bu yerda ijaraga turasizlar? Ha, 2 yildan beri biz uchalamiz ijaraga turamiz. Ha, gap yo'q. Rauf aka ichkaridan? Rauf aka olimda o'tganlarga 1 yil bo'ldi. Ha, nima? Qanaq qilib? Ha. Ha, ichkilikka berilib qoldi Rauf aka. Yo'q, oxirgi oylari umuman uxlamadilar.
keyin xotirasini yo'qotdi. Tez yordam chaqirib, kasalxonaga olib bordik. 2 kun o'tib, u yerda jon uzildi. Shunday. Siz kim bo'lasiz? Men. Tanishlar edim. Ha. Ha, rahmat. Xo'p, sog' bo'lasiz. Men. Ketdik. Yana Erik. Yaxshilab eslab qol, balaqayim. Bir qizni sevdingmi? Uni senga omonat ekanligini aqling bilan ham, yuraging bilan ham tushunib, uni asrashing kerak. Ha, hayot shunaqa. Bir kuni yo sen Yo, u seni tark etadi. Shunda agar sen uni ko'nglini og'ritgan bo'lsang, o'zingni hech qachon kechira olmaysan. Alamini kimdan, nimadan olishingni bilmaysan. Mana men. Mana buni sigaretdan, ichkilikdan olaman. Mada. Va alaykum assalom. Bolam yaxshimisan? Ha, yaxshiman. Ha. Menga u bu narsa olib kelmadingizmi? Kechki payt seni parkka olib boraman, xo'p? Xo'p. Barqal. Tinchlikmi dadasi? Xomush ko'rinasiz. Nimadir bo'ldimi? Ha, tinchlik. Shunchaki o'zim. Biroz kayfiyatim yo'q. Men bilan turmush qurganingizdan hech afsuslanganmisiz? Nimaga unaqa deyapsan? Menga sizni sevganingiz bor deyishgandi. To'g'risi, uni qo'yib, menga uylanasiz deb hech ham o'ylamagandim. Uni ismi Laylomidi. Sendan bitta iltimos. O'tgan gaplarni qo'zg'ama. Unga men ham achindim. Yana bir marta omadim keldi chog'i. Bu safar Layli yo'q. Hech kim yo'limga g'ov bo'la olmaydi. Ishxonasini bilaman. Yana bir marta imkoniyatimdan foydalanishim kerak. Endi menga farqi yo'q. Asosiysi, qizimga ota kerak. Erkin akamning bitta bolasi bor ekan. Qatorlashtirib tug'ib bersam,
xotini bilan ajrashadi. Ichmayman. Erkin aka, sizni bunaqa ko'p ichganingizni birinchi marta ko'rishim. Bugun. Birinchi marta alamimdan ichyapman. Tushunmadim, qanaqa alam? Uni unutolmayapman. Xulola. Layloni unutolmayapman. Allaqachon unutganman deb yurardim. Yo'q. Uni hali ham sevar ekanman. O'zimni aldab yashagan ekanman. Bilasan, uni men o'ldirdim. O'limiga men aybdorman. O'zingiz bosing Erkin aka. Bu taqdir, taqdirda shu narsa bor ekan. Butun umr o'zingizni ayblab yashamaysiz-ku. Siz bo'lmasangiz ham uni rizqi nasibasi uzilgan joyda jon taslim qilaveradi. Nima sizning xotiningizda ko'nglingiz yo'q? İçesanmı? Yo, ma içmeyman. Bilasanmı, Xulola? Layloning ovozi quloqimdan ketmaydi. Uni kulib qarashlarini unuta olmayapman. Vijdonim azobda qoldi. Farzandini nobud qildim. Laylo bu hayotga keldi-yu ketdi. Uning ortidan onam deydigan odam qolmadi. Shuni o'ylab ich-ichimdan ezilyapman. Erkin aka, qo'ying endi, unuting hammasini. Siz oldingi intilishingiz kerak. Bunaqa yurishingizdan foyda yo'q-ku. Undan keyin sizni sevadiganlar haligacha bor. Mani tushunyapsizmi? Yo'q. Meni boshqa hech kim Layloday seva olmaydi. Xulola. Meni kechir. Seni ham boshingni qotirib yuborgandirman, ha? Yo'q, endi unaqa deysiz. Xijolat bo'lmang. Dardlarim ichimga to'lib ketdi. Senga yozilgim keldi. Tushunib turibman sizni. Umuman xijolat bo'lishingiz shart emas oldimda. Ichkariga kirsangiz, sizga qahva damlab beraman, o'zingizga kelib olasiz. Ketdi. Mani kechir. Uyga ketishim kerak. Bitta qahva ichib keyin ketsangiz bo'ladi-yu, o'ziga kelasiz. Yo, rahmat. Ozgina toza havoda nafas olay. Mayli. Yaxshi qol. Thank you.
Hilola. Yaxshimisan? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Assalomu alaykum, Erkin aka. Nimaga chaqirding? Haligi sizga bitta narsani aytmoqchiman. Erkin aka, iltimos qilib so'rayman, meni kechiring. Ochig'ini aytsam, o'sha paytda men sizni Laylodan ham ko'proq yaxshi ko'rardim. Dugonam bo'lsa ham undan rashk qilardim. Siz meni emas, uni tanladingiz. Hilola, u paytlar o'tib ketdi. Biz sen bilan qursdoshmiz. Bo'ldi, unut hammasini endi. Erkin aka, bitta gap sizga aytmasam bo'lmaydi. Tinchlikmi? Aslida Laylon o'limiga men sababchiman. O'sha kuni sizni uyingizga men yuborgandim uni. Men o'sha kuni shunaqayam odam bo'lasanmi? U senga nima yomonlik qilgandi? Iltimos qilaman. Unda vaqtida kechirim so'ramadim. Hech bo'lmasa uni o'rniga siz kechiring. Mani ham qizim bor. Iltimos. Iflos. Erkin aka. Zari, hayoling parishon. Qishloqni sog'indingmi? Muammo yo'q. Agar sog'ingan bo'lsang, juma kuni chiqib, yakshanba kuni qaytib kelamiz. Bugun bir ayol qo'ng'iroq qildi. Kim ekan? Kursdoshingiz. Xo'sh, ismi nima? Hilola. Nima dedi? Laylo bilan bo'lgan voqeani hammasini aytib berdi. Tushunarli. Sen nima deding? U sizni sevishini aytdi. Hatto kundosh bo'lishga ham roziligini aytdi. Dadasi, Layloni oldida vijdoningiz qiynalayotganini bilaman. Alloh bizga o'g'limizdan keyin farzand bermayotganini, ehtimol Layloni ko'nglini vayron qilganingiz uchun shunaqa bo'layotgandir. Uni qabrini ziyorat qiling. Tavba qiling. Agar o'sha paytda o'zida bilganimda to'yi to'xtatardim. Afsus. Bir sho'rli qizni badnom bo'lganidan xabarim bo'lmadi. Yur o'g'lim, senga shirinlik beraman.
Laylo, men... Men bunday bo'lishini istamagandim. Pushaymonligimni qabring ustiga turib aytaman deb hech o'ylamagandim. Seni baxtli ko'rishni istagandim. Laylo, meni kechir. Seni chindan yaxshi ko'rardim. Lekin nomardlik qildim. Qo'rqoqlik qildim. Hech bo'lmasa senday bo'la olmadim. Meni kechir. Men sizni taniyman. Har bayramlarda opamning qabrini ziyorat qilgani kelasiz. Opam sirlarini o'zlari bilan olib ketdilar. Ota-onam esa qizini kim badnom qilganini bilmasdan o'tib ketdilar. Bu bola nabirangizmi? Ha, nabiram. Hayotimda bir o'g'il ko'rganman. Oradan 10 yil o'tib bir qiz va bir o'g'ilni asrab oldik. Qizim ismini Laylo deb qo'ydim. Laylo qizimni o'g'li Nabiram Muhammad Rizo. O'zi bo'lmasa ham ismi issiz qolmasin dedim-da.